Rasmni jinnisini olib qo'yaman. Bundoq turinglar. Bundoq, давай. Cho'linglar. Mana, сразу chiqarib beraman. Na, сразу chiqarib beradi. Bir, ikki, uch. Mana. Kameramiz achchiqligi zo'r ekan, a? Yoqdimi? Sanga yoqqan bo'lsa bo'ldi. Yaxshi chiqarib berdimmi? Yana bitta olib qo'yaymi? Ya, ko'ramiz. Bo'ladi. Yana bitta o'zingnimi faqat? Bo'ldi. Mana. Bir, ikki, uch. Что это? Mana olib qo'ying. Qayerda, qaysi fonni olib qo'ying? Mana. Yoqdimi? Mana bu sizga. Esdalik. Men sizga. Yaxshimi? Okey, endi baby kameramizga bitta e'tibor beringlar. Men o'zimga ham juda ham yoqdi. Pushti rangda va buni orange rangi bor. Komplektatsiyasiga bitta e'tibor beringlar. Mana bunaqa qog'ozlardan запас i bo'lar ekan. USB deysizlarmi? Keyin mana bunda rasmga tushib turib o'zinglarni, anu yaxshi ko'rgan insoninglarni bemalol xohlagan isminglar bilan yozib qo'ysanglar bo'ladi. Ya'ni narsalar yozib qo'ysanglar bemalol bo'ladi. O'zini mana bu yerda bo'yinga osib oladigan narsasi ham bor. E'tibor beringlar, pushti rangda qilib ishlangan. Eng qiziq tarafi buni mana bunaqa ramkalari ham bor ekan, hozir sizlarga ko'rsataman. Mana buni qaranglar, ramkalarda bemalol rasmga tushsanglar ham bo'ladi. Videoga ham oladi, o'zini fleshkasi ham bor. Do'konimizdan kelib turib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Man printerni сразу sizlarga rasmiylarni chiqarib beradi.